islohotchi prokuror edi. 1937-yil 25-oktyabr kuni Toshkentda otib tashlandi. Endigina 57 yoshga to'lgan, ko'plab rejalarni amalga oshirish ishtiyoqida edi. Davr qurboni bo'ldi. Yosh buxoroliklarning yetakchilaridan biri Abdurahim Yusupzoda haqida so'z yuritamiz. Abdurahim Yusupzoda 1880-yili Andijonda dunyoga keladi. U 12 yoshida savodi chiqqach, Andijondagi madrasaga qabul qilinib, u yerda 3 yil davomida arab tilini o'rganadi. 1895-yili o'qishni davom ettirish uchun Buxoroga yo'l oladi. Va 15 yil davomida u joyda tahsil oladi. Zehni o'tkir, aqlu zakovati teran, axloq-odobda ibratli Abdurahim madrasa ahlining hurmatini qozongan, mudarrislar ishonchi va ehtiromiga sazovor bo'lgan. Ilm dargohini tamomlagandan so'ng mazkur musulmon oliy maktabida mudarrislik qilgan. 1917-yilgacha Buxorodagi Ayozboy madrasasida talabalarga o'zbek, arab va fors tillaridan dars bergan. Ayni vaqtda 1912-yildan boshlab Buxoroda vujudga kelgan taraqqiyparvarlarning yashirin jamiyatida ishlay boshlagan. Buxoroda yuzaga kelgan jajichilik harakati undan o'sib chiqib, amirlik saltanatini larziga keltirgan yosh buxoroliklar Buxoroda amirlik tuzumiga barham berishda muhim rol o'ynadilar. O'z davrini ilg'or xur fikrlovchi, arab, fors va rus tillarini mohir bilimdoni sifatida ziyolilar orasida juda katta martabaga erishgan Abdurahim Yusupzoda yosh buxoroliklarni taniqli yetakchilaridan biriga aylanadi. 1920-yil 29-avgustda Abdurahim Yusupzoda Beshim Sardorov va Hasan Aliyevdan iborat Chorjoy inqilobiy qo'mitasini tuzishadi va shu yil Chorjoyda bo'lgan Buxoro kompartiyasini 4-chi qurultoyida faol qatnashadi. Buxoro Xalq Sovet Respublikasi tashkil bo'lgandan so'ng u hukumat a'zosi, yer suv ishlari xalq noziri etib saylanadi va bu lavozimda 3 oy davomida faoliyat ko'rsatadi. Abdurahim Yusupzoda 1921-1922 yillarda Buxoro Sovet Respublikasining Afg'onistondagi muxtor vakili bo'lib tayinlanadi. Xususan u Qobulda elchi bo'lib turgan paytida siyosiy ahvol Afg'onistonda juda og'ir kechdi. Chunki Buxoro jumhuriyatiga qarshi turli xil kuchlar o'zaro kurash olib borayotgan edi. Qobuldagi hayot haqida o'z istarklarida bir necha marta Afg'on amiri Amonulloxon bilan uchrashib, ikki davlat o'rtasida munosabatlarni yo'lga qo'yishni, Buxoro xalq sho'rolar jumhuriyatini har jihatdan qo'llab-quvvatlashni erishganini yozadi. Biroq uning xizmati evaziga vatanni tark etib, yuzlab o'sha Buxoro farzandlari o'z ona yurtlariga qaytadilar. 1920-24 yillarda Buxoro Xalq Sovet Respublikasi Xalq Nazirlar Shurasi tarkibida Adliya Nazirligi, mamlakat hududidagi barcha sudlov idora, prokuratura va tergov surishtiruv organlarini, notarial idoralarni, sud ijro qo'mitalarini, huquqni himoya qilish kollegiyalari,
aholiga huquqiy yordam ko'rsatish idoralariga Yusuf Zodani o'zi ham rahbarlik qilgan bosh rahbar sifatida. 1922-yilda 18-avgustda 3-chi Buxoro sho'rolari qurultoyida adliya noziri bo'lgan andijonlik o'sha Jadid Abdurahim Yusufzoda endi o'sha vazir lavozimiga tayinlanadi. Adliya nozirligi haqidagi nizomning 5-bandiga muvofiq Abdurahim Yusufzoda adliya noziri lavozimi bilan bir vaqtda respublika prokurori vazifasida ham bajargan. Adliya nozirligida jami 6 yo'nalish: ma'muriy iqtisodiy, sudlov, oliy sud nazorati, qozilik, prokuratura va vasiylik bo'limlari bo'lgan. O'sha davrda boshlab prokuror nazoratining muvofiqlashtirish funksiyasi amalga kiritilib, Abdurahim Yusufzoda barcha bo'limlar ishini muvofiqlashtirish vazifasi yuklatilgan. Shu bilan birga Abdurahim Yusufzoda zimmasida respublikadagi jazoni o'tash muassasalari faoliyatini nazorat qilish, mahbuslarni af etish ishlarini tartibga solish, nozirlik qoshida adliya xodimlarini tayyorlash kurslarini tashkil etish, voyaga yetmagan merosxo'rlar va egasiz qolgan mulklarni nozirlik himoyasi tasarrufida olish ishlari zimmasida bo'lgan. Bunda unga 2 o'rinbosar ko'maklashgan. Abdurahim Yusufzoda adliya va prokuratura sohasini isloh qilishga kirishar ekan, o'z e'tiborini yosh respublikadagi qozilik va sudlov organlari faoliyatini tartibga solishga qaratib, uning tashabbusi bilan qisqa muddatda musulmon aholisi uchun Buxoro shahrining 3 joyida xalq qozixonalari bunyod etilgan. Ulardan 2 shahar fuqarolar masalalari bilan, biri shahar va viloyatlarga oid masalalar bilan mashg'ul bo'lgan. Respublikaning Kogon, Chorjoy, Karki, Termiz viloyatlarida rus millatli aholiga doir ishlarni ko'rib chiqish uchun maxsus sudlar tashkil qilingan. Asrlar davomida Buxoroda sudlov ishlarini an'anaviy qozilik idoralari amalga oshirgan. Buxoro Xalq Sovet Respublikasi tashkil topgandan so'ng qozilar Adliya Xalq Nozirligiga bo'ysungan holda shariat ahkomlari asosida ish yuritadi va Yusufzoda mazkur idora ishini yanada takomillashtirish yo'lidan boradi. Jumladan eng qiziqarli tomoni sudlov organlari ishini yanada demokratlashtirish va suiiste'molliklarni oldini olish maqsadida mamlakatda birinchi bor o'ziga xos apellyatsiya organi, ya'ni taniz mahkamasi, bu degani ya'ni arz mahkamasini tashkil etishda bosh-qosh bo'ladi. Bu shobada har 3 bir marta alohida majlis o'tkazilib, respublika hududidagi barcha qozi va sudyalardan norozi aholini ishi qaytadan ko'rib chiqilgan. Yusufzoda hududlarga qozi va sudyalarni tayinlashga jiddiy e'tibor bergan. Ular asosan olim insonlardan, fozil, muttadayin, ya'ni dinni yaxshi biluvchi, nasl-nasabli nomzodlardan saralab olingan. Qozixona va sudlarning ishini respublika qonun qoidalari bilan muvofiqlashtirish uchun buyruq va nizomnomalar va maxsus dasturamallar ishlab chiqilgan. Sudlov organlari faoliyatida ichki nazoratni kuchaytirish uchun Adliya Nazirligi qoshida hattoki hukm nazorati, ya'ni maxsus bo'limi tashkil etilgan. Buxoro axbori gazetasining 1922-yil 14-dekabrdagi sonida Abdurahim Yusufzoda Buxoro xalqiga murojaat etib, 1922-yil 1-dekabrdan hukm nazorati tomli shoba o'z ishini boshlagani, agar biror qozi yoki sudyaning ishidan nohaqlik, poraxo'rlik, rishvatxo'rlik, ya'ni sudxo'rlik bo'yicha shikoyatlar bo'lsa, bu haqda Adliya Nazirligiga ariza bilan murojaat qilishlar mumkinligini bayon etadi. O'sha vaqtda Adliya Naziri bo'lgan Yusufzoda militsiya idoralarining tarixiy me'moriy obidalardan hibsxona sifatida foydalanilganligini keskin tanqid qiladi. Jumladan Buxorodagi
Mulla Muhammad Sharif madrasasining qamoqxonaga aylantirilganiga qarshi hukumatga murojaat qilib, qamoqxonani boshqa joyga ko'chirtiradi. Madrasa qayta tiklanib, Buxoro madaniyat muzeyiga aylantiriladi. Abdurahim Yusufzoda qozi va sudlar shonini himoya qilishda jonbozlik ko'rsatgan. Hatto boshqa davlat organlari rahbarlari bilan bir necha marta to'qnashuvlargacha boradi. Boisi azaldan qozilarni o'sha xalqni oldidagi obro'sini tushirib qo'yish mamlakatning aslida obro'sini, huquqning obro'sini tushirib qo'yish bilan barobar ekanligini anglatmoqchi bo'ladi. 1923-yilda mart oyida bo'lib o'tgan Buxoro xalq qozi va sudlarining ilk qurultoyida Abdurahim Yusufzoda adliya sohasidagi dolzarb masalalar haqida ma'ruza qildi va Buxorodagi yahudi, rus, ironi, afg'on, boshqa kam sonli millatlar huquqlarini himoya qilish, diniy va milliy qadriyatlarni e'tiborga olgan holda ularning har biri uchun alohida xalq mahkamalarini tuzish, uning tarkibida kam sonli millat vakillarini kiritilishi zarurligini ta'kidlaydi. O'sha kuni Buxoro xalq sho'ralar jumhuriyati markaziy ijroiya qo'mitasi tomonidan Abdurahim Yusufzodaning bildirgan fikrlari ma'qullanadi. 2 oy ichida shunday xalq mahkamalarini tashkil etish haqida qaror qabul qilinadi. Mana shuni o'zi ham Abdurahim Yusufzoda nafaqat bir diplomat, balki mamlakatning huquqiy tizilmasi uchun mas'ul va uni yaxshi tushungan inson sifatidagi xususiyatlarini bildiradi. 1923-yil 1-may xalqaro ishchilar kuni munosabati bilan Abdurahim Yusufzoda boshchiligidagi Adliya xalq nazirligi tomonidan butun Buxoro respublikasida umumiy amnistiya e'lon qilinadi. Oqibatda jamiyat va davlat tuzumiga jiddiy zarar yetkazmagan mahbuslar ozod qilinadi. Mazkur islohotlar Buxoro xalqi tomonidan birday qo'llab-quvvatlanadi. Fayzulla Xo'jayev, Otaulla Xo'jayev, Abdurauf Fitrat, Muinjon Aminov, Muso Saidjonov, Abdulqodir Muhiddinov, Porso Xo'jayev, Abdulvohid Burxonov, Abdurahim Yusufzoda kabi elparvar insonlar o'ta murakkab sharoitda ulkan ishlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'lishadi. 1923-yilning yozida bolsheviklar Buxoroda aksil inqilobiy va eksploatator unsurlardan tozalash kampaniyasi degan bir tadbir o'tkazadi. Mana shu bahona bilan Fayzulla Xo'jayev hukumatining eng taniqli obro'li vakillarining aksar qismini qamoqqa oladi. Boshqa qismini esa oldinroq shuni kompaniyani tashkil etish uchun Ozarbayjonga jo'natgan edi. Ularni Bokuning o'zida, boshqa shaharlarda qo'lga olib, to'g'ri Moskvaga jo'natadi va uzoqroq bo'lgan qismda uy qamog'ida saqlaydi. Xususan o'sha Poznikov degan Abdurahim Yusufzodani ham adliya xalq naziri lavozimidan ozod qilib, boshqa quyiroq lavozimga qo'yilganligini aytadi. Aslida esa u ancha vaqt ishsiz bo'lgan. Majlis a'zolari adliya xalq naziri etib, uning o'rinbosari bo'lgan Azimjon Sharifjonov tayinlaydi. Azimjon Sharifjonov ham rasman o'sha adliya vaziri vazifasini bajargan bilan aslida o'sha yangi kommunistlar deb atalgan Buxorodagi o'sha Fayzulla Xo'jayev hukumatining o'zagi bo'lgan sobiq yosh buxoroliklarni demak haqiqiy vazifasini amalga oshirishga norozilik qiladigan yoki bo'lmasa markazning ta'sirida bo'lgan odamlar amaldagi hukumatni boshqarayotgan edi. 1923-yil 27-iyuldan Yusufzoda Ma'rif xalq komissarligida vaqf ishlari bo'yicha maxsus komissiya raisi lavozimida faoliyat ko'rsatib, Buxorodagi vaqf ishlarini qayta tashkil etish, birinchi tabatda ta'mirga nihoyatda muhtoj bo'lgan Sulton Ismoil masjidini, Ulug'bek madrasasini, Abdulaziz jome masjidini, Qo'qoldosh madrasasi, Nozir Devon Begi masjidi, Shayx ul Alam, ya'ni Fathobod maqbarasi, Abdullaxon maqbarasi, Abdullaxonning onasiga tegishli bo'lgan maqbara, xiyobonlar, Mir Arab, Namozxoq, Minorai Kalon, Chashmai Ayub, Minorai Kalobod, Chor Minor jami 17 ta tarixiy obidalarni ta'mirlatadi.
1924-yil 12-martigacha Buxoro Xalq Sovet Respublikasining Moskvadagi muxtor vakili lavozimiga tayinlangach, mashhur me'mor professor Ginzburg bilan Buxoro Xalq Sovet Respublikasi hukumatı o'rtasida shartnoma tuzilishiga erishadi. 1924-yil boshlarida Moskvada rus va o'zbek tilida Buxarskaya Jizn, ya'ni Buxoro hayoti nomli jurnal hamda O'zbekistondagi ilk kinostudiya bo'lgan Buxoro rus kino jamiyati, ya'ni Buxkino tashkil etiladi. Aynan shu tashkilot tomonidan O'rta Osiyodagi ilk badiiy kinofilm O'lim minorasi suratga olingan. Yusufzoda o'sha 1936-yil 22-mayda Samarqand shahrida NKVD xodimlari tomonidan ana aynan shu davrda hibsga olinadi. Abdurahim Yusufzodaning tashabbusi bilan 1923-yil 5-sentyabr kuni O'rta Osiyo temir yo'l magistrali uchun 1 million 250 ming rubl ajratilib, eski Buxoro shahri va Qarshi-G'uzor temir yo'li qurib bitkazildi. 1923-yilning 31-oktyabr kuni Moskva shahrida Buxoro xalq sho'ralar jumhuriyatining vakili bo'lgan Abdurahim Yusufzoda Turkiston avtonom jumhuriyati vakili o'sha Isayev bilan Xorazm xalq sho'ralar jumhuriyati vakili Matjonbayev, Rossiya ko'ngilli floti jamiyati boshqarmasi o'sha Dobro Lyot vakili bo'lgan Deviatovskiy lar o'rtasida shartnoma imzolanadi. Unga ko'ra 1924-yilning 1-apreldan Dobralyot jamiyatiga o'sha Buxoro Xiva Toshkent Almaty va Buxoro Xiva yo'nalishlaridagi havo yo'llari orqali yo'lovchi pochta tashish huquqini berilib, uzoqligi 450 km bo'lgan Buxoro Oqto'rg'ay Darg'on o'sha Xiva liniyalari ishga tushiriladi. Bu liniyalar uchun Dobralyot tomonidan Yunkers firmasi uchun maxsus 6 yo'lovchi samolyoti ajratiladi. Natijada bir paytlar orzu bo'lgan o'sha jadidlarning odamlar osmonda uchayotgan ekan deb Munavvar qori tili bilan aytilgan dastlabki samolyotlar Turkiston osmonida ham ucha boshladi. 1936-yil 29-iyulda O'zbekiston SSR Oliy sudi maxsus hay'ati ko'chma sessiyasida Abdurahim Yusufzodani ishi bo'yicha maxsus yig'ilish o'tkaziladi. Vishnavorok raisligida o'tgan sud majlisi Abdurahim Yusufzodaga nisbatan O'zbekiston SSR jinoyat kodeksini 66-moddasini qo'llab 5 yil ozodlikdan mahrum qilishga hukm chiqaradi. Va 1937-yil 14-oktyabrda O'zbekiston SSR NKVD qoshidagi uchlik yig'ilishi qarori bilan O'zbekistondagi aksil inqilobiy tashkilotlardagi ishtiroki va sovetlarga qarshi ishi uchun sobiq BXSSRning ya'ni Buxoro Xalq Sovet Respublikasini 13 nafar rahbar xodimlari, bular qarang, Muinjon Aminov, Otaxo'ja Po'latxo'jayev, Muxtor Saidjonov, Sattor Xo'jayev, Muso Saidjonov va shu jumladan Najmiddin Yoqubzoda, Mukomil Burxonov, Muhammad Burxonovlar, Mashar Burxonovlar, Rahmatilla Muzaffarovlar, Hamroh Xo'jayev, Ahmadjon Abdusaidov bilan bir qatorda Abdurahim Yusufzoda oliy jazo otuvga hukm qilinadi. Hukm 1937-yil 25-oktyabrda Toshkentda ijro etiladi. Nihoyat o'sha mudhish 28 yil o'tib
1965 yıl 22 sentyabrda O'zbekiston SSR Oliy sudining jinoiy ishlar bo'yicha sud kollegiyasi 1937 yıl 14 oktyabrdagi NKVD qoshidagi uchlikning 13 nafar shaxs ustidan chiqargan qarorini bekor qiladi. Bu shaxslarning faoliyatida hech qanday jinoiy tarkib yo'qligi o'z isbotini topadi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.